Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 2020-yil 3-mart kuni Koreyada Adliya vazirligi vizalar bo'yicha maxsus qaror chiqardi. Koronavirus sababli aviareyslar cheklanib, kamaytirilib, bilet topa olmay yoki biletlari bekor bo'lib, o'zini yurtiga keta olmay qolayotgan qisqa muddatli viza egalari to'g'risidagi qaror, ya'ni bularning vizasi tugab qolmasdan oldin, ular nelegal bo'lib qolmasdan oldin imkoniyat berish haqidagi qaror. Shu qaror haqida hozir ko'pchiligiga ma'lumot bo'lish uchun kengroq to'xtalamiz va yordam bo'ladigan qo'shimcha hujjatlarning hammasini tayyorlab qo'ydik. Shulardan bemalol foydalansanglar bo'ladi. Demak, qisqacha boshida qarorni o'zi to'g'risida gaplashamiz, keyin vizani cho'zdirish shartlari, unga ketadigan dokumentlar to'g'risida gaplashamiz. Birinchisi, bu qaror kimga tegishli, nima haqida? Bu qaror B1 viza, B2 viza, S1, S3, S4 viza egalariga taalluqli, ya'ni qisqa muddatli viza egalariga taalluqli. Bundan boshqa viza egalariga taalluqli emas bu narsa. Xo'p, sababi nimaga? Sababi, bilasizlar, Koreyada hozirgi paytda shu koronavirus boshqa davlatlarga o'xshab keng tarqalayotgan paytda, shuning uchun ko'p davlatlar Koreya bilan bordi-keldi qiladigan aviareyslarni to'xtatishga yoki bo'lmasa ba'zi davlatlar sonini kamaytirishga qaror qabul qildi. Shu jumladan O'zbekiston ham haftasiga shu kungacha 3 ta aviakompaniya orqali 13 ta reys amalga oshirilib kelgan bo'lsa, 1 martdan boshlab 31 martgacha reyslar sonini haftasiga 1 martagacha kamaytirdi. Ya'ni har hafta 1 marta bo'ladi. Mart oxirigacha, demak 4 ta reys bo'lishiga qaror qabul qildi. Buni rasman bayonotda e'lon qilishdi. Endi shuni orasida asosan S3 viza bilan yoki boshqa viza bilan kelib ketadigan yurtdoshlarimiz ham ko'p edi. Buni tez kelib, tez ketishardi. Haftasiga 1 marta reys bo'ladigan bo'lsa, o'sha reysga hamma ham sig'imasligi mumkin, ulgurmasligi mumkin, to'g'ri kelmasligi mumkin vaqti. Shunaqa holatda viza muddati oxiriga yetib qoladigan bo'lsa, u odamlar nelegal bo'lib qolishi ehtimoli bor edi. Bu to'g'risida savollar ham juda ham ko'p bo'yotdi. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Nima qilamiz endi? Bilet topa olmasak, uyga keta olmasak, qanday bo'ladi? Nelegal bo'lib qolamizmi degan savollar ko'p bo'yotdi. Adliya vazirligi ham o'z vaqtida qaror chiqardi. Demak, bunaqa holatda qisqa muddatli viza egalari nelegal bo'lib qolmasligi uchun istisno tariqasida ularga qo'shimcha ravishda yana muddat berish to'g'risidagi qaror bo'ldi. Demak, qanaqa bo'ladi bu narsa? Mana shu 4 ta viza egalari B1, B2, S1, S3, S4lar agar 31 martda oxirgacha, ya'ni hozirgi holat bo'yicha 31 martda oxirgacha o'zini biletlari bilan uchib keta olmasa yoki bo'lmasam bilet topa olmasa, biletlari bekor bo'lib, reys topa olmasa va 31 martda oxirgacha vizasi tugab qoladigan bo'lsa yoki undan oldinroq tugab qoladigan bo'lsa, immigratsiya ofisiga kerakli dokumentlarni olib borib, 30 kungacha bo'lgan muddatda qo'shimcha qilib yana vizasini cho'zdirib olishi mumkin. Bir martada cho'zayotgan paytda uzoq bilan 30 kungacha cho'zib berar ekan. Misol uchun bugun boradigan bo'lsanglar, 30 kungacha ham cho'zib berishi mumkin uzoq bilan, yoki misol uchun vizalarning oxiri deylik 30 mart bo'ladigan bo'lsa, shu kuni borsanglar, keta olmayman desanglar, cho'zib berishi mumkin ekan. Endi agar vizalar muddati 31 martdan uyog'iga bo'ladigan bo'lsa, unda bu tegishli bo'lmaydi. Sababi nimaga? Sababi hozir O'zbekiston misolida oladigan bo'lsak, reyslarning cheklovi 31 martgacha bo'lgan muddatga taalluqli. Apreldan uyog'iga hozircha kutilayotgan narsa, hamma ishlar o'z yo'liga tushib, virus bilan bog'liq bo'lgan vaziyat ham yaxshi bo'lib ketadigan bo'lsa, apreldan boshlab odatdagi reyslar ochilishi mumkin deb qo'yilgan. Ochilsa, oldingidek bilet olib chiqib ketaveradi. Lekin agar mart oyini oxirigacha joriy qilingan cheklov agar yana uzaytiriladigan bo'lsa, bironta sababga ko'ra, unda o'sha paytda vaziyatga qarab ish qilinaveradi. Demak, muddat haqida gaplashdik. Bitta cho'zishda 30 kungacha. Agar undan keyin holat o'zgarmaydigan bo'lsa yoki cheklov yana uzaytiriladigan bo'lsa, unda immigratsiyaga borib, yana xuddi shunaqa qilib murojaat qilib, cho'zdirish to'g'risida iltimos qilish mumkin. Endi vizani cho'zdirish tartibi qanaqa bo'ladi? Birinchi navbatda Koreyada odatda qisqa muddatli viza bilan keldi-ketdi qilib yuradiganlar Koreyadagi immigratsiya bo'limlariga borishga to'g'ri kelmagan bo'lishi mumkin. Bu haqida ko'proq ma'lumotga, tajribaga ega bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun tartib qanaqa? Odatda hikorea.go.kr degan sayt bor. Buni pastda yana beramiz. Shu xabarga izohda. Bormoqchi bo'lgan kunni tanlaysiz. Bironta bir bo'sh kun biladigan bo'lsa, eng yaqin bo'sh kun va o'sha kunda soatini tanlaysiz. Misol uchun Seulda, Incheonda yoki bo'lmasa poytaxtga yaqin bo'lgan hududlarda, Pusanda yoki umuman olganda chet elliklar ko'p yashaydigan shaharlarda oldindan kunni, soatini band qilib borishni majburiy qilib qo'ygan. Agar oldindan band qilmasdan turib boriladigan bo'lsa, kunni oxirigacha kutganda ham navbat kelmasligi mumkin odam ko'pligidan, shuning uchun shu tomonni hisobga olib qo'yish kerak. Endi shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Ba'zi bir hududlarda odam kamroq bo'ladigan yoki chet elliklar kamroq bo'ladigan hududlar bor. Etda ham aslida majburiy qilingan bo'lsa ham, ba'zi holatlarda
navbatda olmasdan turib to'g'ridan to'g'ri boriladigan bo'lsa ozgina kutib qolishi mumkin, lekin kunni oxirigacha ham navbat kelib qolishi ham mumkin. Tavsiyamiz shuki, baribir shu saytga kirib, oldindan kunini, soatini tanlab, joyi band qilib, shu soatga yetib borsanglar, navbatdan kutmaysizlar. Sizni bitta xodim kutib o'tirgan bo'ladi. Shu nomerga borasiz, hujjatlaringizni qabul qilib, murojaatingizni ko'rib chiqadi. Demak, nima qilish kerak? Buning uchun shu highkorea.go.kr saytiga alohida kirib, a'zo bo'lish shart emas. Shu saytda kars tilisi bor, ingliz tilisi bor. Shu ikkilovdan bittasiga kirib turib, joyi band qilsa bo'ladi. Buni endi ko'proq tilni biladiganlar bo'lsa, tanishinglar bo'lsa, shularning yordamidan foydalanib qilsanglar bo'ladi. Agar navbatda qo'shimcha yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, immigratsiyani 1345, ya'ni 1345 telefon raqam bor. Odatda bular ham shu haftaning 5 kunida, dushanbadan juma kunigacha ish soatlari 9 dan 6 gacha bo'lgan ish soatlari orasida ishlaydi. Shu telefon raqamiga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz, 20 ta tili bor. 20 ta tilning ichida bizga gaplashishimiz mumkin bo'lgan tillardan ichida kars tilisi bor, ingliz tili va rus tilisi bor. Rus tilining nomeri 12-chi raqam. Kars tilining raqami 1, ingliz tilining raqami 3. 13:45 ga telefon qilgandan keyin avtoatvetchik turibkani ko'targandan keyin gapiga qarab turib shu nomerni kiriting, tilni tanlang degan paytda shu kerakli tilning nomeri kiritiladi. Endi o'zbek tili yo'q. O'zbek tili yo'q. Shuning uchun rus tilini biladiganlar 12 raqamni tanlashi mumkin. Operator ba'zan o'zbek tilini biladigan operator bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa o'zbek bo'lishi ham mumkin. Shu paytda o'zbek tilini bilasmi deb gapirib ko'rishingiz mumkin. Omadingiz kelsa o'zbek operator bo'lsa, o'zbekcha bemalol xotirjam gaplashishingiz mumkin. Bo'lmasa rus tilida gaplashishingiz mumkin. Rus tilini ham bilmaydigan bo'lsangiz, endi kars tili yoki bo'lmasa ingliz tilidagi bittasi gaplashishingiz mumkin. Yoki umuman agar bu masala til masalasida ozgina qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni bironta bir yaqin tanishingizdan iltimos qilib turib, birga telefon qilib yordam olsanglar bo'ladi. Saytdan qanaqa registratsiya qilish bo'yicha yoki boshqa bir immigratsiya viza masalalari bo'yicha. Demak, taqdim qilinadigan hujjatlarning asosiysi. Birinchisi, pasportda original kopiyasi kerak, asl nusxasi kerak, uni olasizlar o'zingizlar bilan. Ikkinchisi, immigratsiyani maxsus 34-chi nomerli ariza formasi bor. Blanklari har bitta immigratsiya bo'limida bor. Ettan bemalol olib to'ldirsa bo'ladi. Lekin shu holatga tushib qolgan ko'pchilik hamyurtlarimizga oson bo'lish uchun shuna qildikki, o'sha formani internetdan topib, o'zimizga to'ldirish kerak bo'lgan, yozish kerak bo'lgan joylarni qizil bilan ajratib chiqdik, tayyor qilib. Mana mana shu ovozli xabarimizni tegdi, Salom Koreya kanalimizga o'sha faylni joylaymiz. Faylni ochib ko'radigan bo'lsangiz, kerakli dokumentlar hammasi bor. Ana shu yerda ko'rishingiz mumkin. Ariza formasi 34-chi raqamli ariza formasi qanaqa qilib to'ldiriladi? Ya'ni sizlar to'ldirishingiz kerak bo'lgan joy. Sizlarning vizalardan kelib chiqib turib, hozirgi holat bilan bog'liq bo'lgan paytda, ya'ni sizlarning vizalarda hozirgi holat bilan bog'liq bo'lgan paytda qanaqa qilib to'ldiriladi shu ariza? O'sha tegishli joylarni qizil bilan ajratib qo'yganmiz. Bemalol ko'rib, immigratsiyaga borganda shu namunaga qarab turib to'ldirsangiz bo'ladi. Faqat shu faylni kanalimizdan ko'chirib olib, bironta joyda qog'ozga print qilib olsangiz bo'ldi. Demak, pasportda original kopiyasidik, 34-chi raqamli ariza formasidik. Navbatdagisi 3.5 ga 4.5 razmerdagi rasm. Kerak bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin holatga qarab. Bunaqa holat doim bo'ladigan holat emas. Odatda ID kartaga topshirilayotganda, yangi paytda yoki vizasini almashtirayotganda Koreyada rasm, yangi rasm olib boriladi, lekin sizlarning holatingizda talab qilinish qilinmasligi aniq emas. Har ehtimolga qarshi olib boringlar. Chunki 34-chi raqamli ariza formasida rasm yopishtiradigan joy bor. Rasm kerak deb qolishi mumkin. Dona 3.5 ga 4.5 bir dona rasmi olsanglar, so'rasa yopishtirib berasizlar, so'ramasa o'zingizlar bilan olib ketasizlar. 4-chi narsa tushuntirish xati. Ya'ni bu erkin usulda yozilar ekan, buni bironta bir formasi, shakli yo'q ekan, to'ldirib chiqadigan oddiy qog'ozda erkin usulda yozilar ekan. Sabab nimaga? Endi buni ham yurtdoshlarimizga oson bo'lishi uchun tayyor qilib yozib qo'ydik. Shu hammasi bitta faylda bo'ladi, hali aytgan faylimizda. Shuni ko'chirib o'tirib, printerdan chiqarib olsanglar, oxirida faqat ot familiyalarni yozib qo'l qo'yib qo'yadigan joyi bor. Ana shu joyga qo'l qo'yib, o'sha kuni immigratsiyaga borgan kuni chistosini yozib qo'ysanglar bo'ldi. Ortiqcha ish kerak emas. O'sha tushuntirish xatida yozilgan o'zi ikkita abzats qilib, kog'ozga bilan tushuntirilgan vaziyat shunaqa, tarjimasi shuki, ya'ni O'zbekiston reyslarni chekladi. Hozirgi holatda vizamni muddati tugaguncha men Koreyadan chiqib keta olmayman. Shuning uchun vizamni cho'zib berishingizni so'rayman, iltimos qilaman degan mazmunda yozilgan tayyor tushuntirish xati. Va oxirgi hujjat uchib keta olmasligingiz haqidagi holatni tasdiqlaydigan hujjat. Bu qanaqa hujjat bo'lishi mumkin ekan? Bu aviakompaniya, masalan, 3 ta aviakompaniya uchardi odatda O'zbekistonga, Korean Air, Asiana yoki bo'lmasam havo yo'llari. Shulardan birontasidan bilet olgan bo'lsanglar, biletingizni bekor qilgan bo'lsanglar, uchib keta olmaganingiz uchun shu kompaniyadan bittasidan xat tayyor. Ular
bu holatdan xabari bor, uchala kompaniyani xabari bor, ularga murojaatlar kelib tushayotgan bo'lishi kerak, tayyor formasi bo'ladi, xati bo'ladi. Ya'ni nima uchun bu mijoz uchib ketolmayapti O'zbekistonga? Ana shulardan shu xatni olish mumkin ekan bittasi. Yoki bo'lmasam, kim Seulda yashasa, Seulga yaqin hududda yashasa, Seuldagi elchixonamizdan ham bu ma'lumotni olish mumkin ekan. O'sha ma'lumotlar, tayyor ma'lumotlar tushuntirilgan bo'ladi. Hozirgi holat qanaqa? Nima uchun bunaqa holat yuzaga keldi? Uchinchi variant, Kwangju shahrida, Katta Kwangju shahrida Tashqi mehnat migratsiyasi agentligimizning vakolatxonasi bor, bilasizlar. Ular ham faoliyat olib borishadi. Ana bu vakolatxonaga kim yaqin bo'lsa, o'tga borib, ertadan ham shuni olishi mumkin. Ular ham yordam beramiz deyishyapti. Va oxirisi qo'shimcha yana bitta variant, yana ham osonroq bo'lishi mumkin. Shu kanalimizdan ko'chiriladigan fayllarning ichida tayyor qilingani bor. Oladigan bo'lsanglar, o'sha ariza formasi, tushuntirish xati pastida Toshkentdagi Koreya elchixonasini rasmiy veb sahifasidan olingan ma'lumot bor. Koreys tilida yozilgan, ya'ni aynan shu holat yerda yozilgan koreys tilida, ya'ni reyslarni kamaytirilishi to'g'risida, qaysi muddatdan qaysi muddatga hukumat qaror qabul qilgani to'g'risida. Ana shu narsa ham ilova qilingan. Undan tashqari, O'zbekiston havo yo'llarini veb sahifasida ingliz tilidagi variantidan ma'lumot olib ilova qilingan. Shuni ham printerdan chiqarib oladigan bo'lsanglar, olib borib bemalol topshirsanglar bo'ladi. Demak, kimga qaysi variant qulay bo'ladigan bo'lsa, mana elchixonaga borishi mumkin, Seulga yaqin bo'lganlar yoki bo'lmasam Katta Kwangjuga yaqin bo'lganlar, shu Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga borib yordam so'rashi mumkin, yordam berishadi ular yoki bo'lmasam kanaldan ko'chirib olgan fayllarni printerdan chiqarib olib borishinglar mumkin. Etda immigratsiya xodimlari tushunadigan tilda hammasi yozilgan bo'ladi. Oxirida qo'shimchasiga yana agar nobodo vizalarni muddati tugaydigan kundan keyingi agar aviabilet topolgan bo'lsanglar, deylik misol uchun vizalarni muddati 10 martgacha. Lekin bu paytda biletinglar yo'q yoki masalan bor biletinglarni ham uchib keta olmaganingizga sababli bekor qilib pulni qaytarib olishga majbur bo'ldinglar. Deylik, biletni 15 martga topdinglar, vizalar 10 martda tugayapti. Bu paytda nima qilasizlar? Nobodo agar yangi aviabilet topgan bo'lsanglar, uni ham olinglar. Borganingizda kserikopiya qo'lati ilova qilib olishingiz mumkin. Agar aviabilet hali topmagan bo'lsanglar, chunki hamma ham aviabilet hali topa olmasligi mumkin. Qattan olsammikin, nima qilsammikin deb qidirib yurganlar bor. Shuning uchun aviabilet majburiy emas. Aviabilet bo'lsa yaxshi. Bo'lmasa, eskisini bo'lsa ham olaveringlar. Eskisi qo'lingizda bo'lsa, ana bekor qilib olgan bo'lsanglar yoki bo'lsa endi bekor qilmoqchi bo'lsanglar, eng asosiysi bu narsa majburiy emas. Bo'lsa yaxshi yangi aviabilet. Bo'lmasa, borganda tushuntirasizlar, ya'ni biletlar mahal ola olmadim, iloji yo'q, tushuntirsanglar bo'ladi. Demak, topshiriladigan hujjatlar masalasida shu hozirgi holatda endi viza cho'zdirish masalasida B1, B2, C1, C3, C4 degilardan tashqari boshqa viza degilar, ularni ham vizasi oxiriga yaqinlashib qolgan bo'lsa, ular ham agar O'zbekistonga qaytib ketmoqchi bo'lsa, lekin aviabilet topa olmayotgan bo'lsa, reys topa olmayotgan bo'lsa, unda ularni vizasini cho'zdirish bo'yicha yana o'sha immigratsiyani call centri bor, 1345, ya'ni 1345, shunga telefon qilib qo'shimcha ma'lumot olsanglar bo'ladi. E9 viza bo'lishi mumkin, boshqa vizalar bo'lishi mumkin. Ular bo'yicha qanaqa qilib cho'ziladi, nima qilinadi, hamma batafsil ma'lumotni shu telefon raqamidan olsanglar bo'ladi. Bugungi yangiliklar bo'yicha hozircha shu gap. Yana qo'shimcha yangiliklar, xabarlar bo'ladigan bo'lsa, Salom Koreya kanalimizni kuzatib boringlar. O'sha yerda berib borishga harakat qilamiz. Ungacha o'zingizni ehtiyot qilinglar, omon bo'linglar.